Mana Odil aka, xudo xohlasa Greenfordli sizdan olganim aka. 5 ta. 5 ta emas, 6 ta bitta rossiyskiy ham bor orasida. Buqalar. Iri iri bo'lib ketgan aka. Tuxum qo'yadigan bo'lyapti bellari. Yetish imkonimiz yo'q. Joyimiz ham yo'q bizani, o'shaning uchun turgan joyda syomka qilib beryapman aka. Kvadrat bo'lib ketgan aka tepalar. Dahshat buqalar aka. Xudo xohlasa sotiladi. Sotuvga qo'yamiz buni. Yedichisi законный. Ideal. Toza pele o'zingizdan olganlarim aka. Rossiyskiyimiz. 6 kuray. Mana bitta Greenfordimiz. Ajdari bor edi bitta o'sha. Hali ham shunaqa jinni. Bu ham ancha bo'yi baland, buqani o'zi shunaqa, bo'yi baland. 5 Greenfordimiz. Anilardan sal orqaroqda-yu, atak zo'r narsa bu ham. Gap so'z yo'q, yedi ichtilariga. Shu fil. Olisi sotiladi. Sotamiz. Tarozga 65 ming so'mdan kelishadigan joyi bor. Quruq boqilyapti hammasi. Atala patala ichmagan. Ichgan. 2 oycha ichgan.